Xullas, jangchilar. Mana qayiqlar. Boshda kirganimizda men so'ravdimki, qayiqlar bormisi? Mana qayiqlar jangga tayyor. Klientlarni kutyapti bular. Bu beri suvlarni bu yerda taglarini yuvib tozalayapti. Краска qiladigan joylari bor ekan. Remontlarni tugatadi, keyin qayiqcha bilan yo'l bo'ylab. Mana o'zimda qarasangiz, Buxoro mana. Mana Labi hovuzga o'xshayapti, mana Buxoroni manzarasi, mana kirishi, ark. Xullas, mana bu tomonda ham xullas, bir so'z bilan aytganda, kelingiz Xorazmga, kelib dam olib ketingiz. Men sana aytay, gul yuzi yorim, sana ko'ngil bersam anda yor yig'lar deb kelaverasiz. Mana Xorazmga kelib shevalarini ham o'rganyapman.